Dünyada kızık adamlar cüda köp. Avstraliyalik egizek opa singiller Lucy ve Anna. Bir-biriga bir tomchi suvdek o'xshash uchun operatsiyaga 250 ming dollar sarflashdi. Ilgari opa singillarning sevgan yigitlari bo'lgan va ma'lum muddat uchrashib yurishgan. Keyin esa ikkalasi ham yigitlari bilan aloqasini uzib, yangi hayot boshlashdi. Ularning yangi hayotida ikkalasi ham bir inson bilan yashashi kerak edi va shunday bo'ldi. Lucy va Anna bir odamga Benny Byrne ismli elektromexanikka erga tegishdi. Hozirda egizaklar Benny Byrne bilan baxtli hayot kechirdi.